kuruluşçularım. Birinciden kiliş olaylık. Sizler bana uğruşmaysızlar komentariyaya. Münce kem video çıkı yaptı. Vaktiyem az, saniyem azdı uğruşmaysızlar. Çünkü başka devlet bloggerlik bana asosiy soham emas. İrkılaptan keşkece bu bilan şugullanmayım. O'zimizni boshqa ishlarimiz, bizneslarimiz bor. Ulardan ortgandan keyin vaqt topsak faqat video qilyapmiz. Ana shu uchun boshidan uzr so'rab qo'yaman-da. Amerikani yana bitta chiroyli plusi bilan sizlarni tanishtiraman. O'zi juda ham ko'p gapiraman, pluslari, minuslari aytishlaringiz mumkin. Minuslari bunaqa bo'lmish bo'lsa, yashash qiyin bo'lsa, qimmat bo'lsa, hamma narsa nimaga yashayapsan deb, endi tarozini plus tomonlari ko'proq bosadi. Shunday qilib hissadan hissa tushki Amerika'ya kelmoqchi bo'lgan odamlar, bundan oldin kelib yashayotganlar bilan maslahat qilinglar. Endi asosiy mavzuga o'tamiz. Kecha pochta oldim. Qo'limda sariq paketni ko'rib, nima ekan? Qachon bu paketlar haqida gapiradi ekan Madina deb kutib o'tirganlarga. Iyul oyida buni internetdan zakaz qilganman. Hali bu mashinani olib chiqishimdan oldin o'sha planimda bor edi, zakaz qilganman. Bu yerda o'zingiz xohlagan ismingizmi, shaharingizning nominimi, iloji bo'lsa maksimal darajada harakat qilaman, prekripit qilib o'taman. Ukamning mashinasi ovchi deb yozib qo'ygan bitta ukamda 2 ta 3 ta mashina bor, bittasi bilan mendan ovga chiqadi. O'sha mashinada ovchi, kichkina mashinada o'zbek deb yozgan. Juda ham ko'p. Asaka deb yozilgan, O'zbekiston deb yozilgan, Samarqand deb yozilgan, Timur, Jasur, unaqa mashinalar o'zimizda o'zbeklar kelib, hammasini mashinadan bilib olasiz. Instagramda meni kuzatsangiz, agar Instagramda juda ham bu narsalarni ko'p publikatsiya qilaman, ko'rsataman. Rustam degan mashin bor. Bundan oldingi qora BMW'mga sariq bilan yozilgan Bonojon degan nomer zakaz qilgandim. O'sha nomerda olib qolsam bo'lardi, lekin men undan keyin oq mashin olishimni bilardim va oq mashinga qora nomer o'tirmasligini ham. Lekin xuddi shunaqa qilib Bonojon deb yozdirib ola olmasdim, chunki u nomer uje sistemada bor, kompyuter menga u nomerni bermaydi. Iyul oyida o'tirib olib, tanlab, mana bunaqa nomer olishga qaror qildim. Pasportdaman. M Bonojon. Madina Bono. Ko'rdingizmi, xohlasangiz ismingizni yozing, xohlasangiz familiyangizni, mabodo telefon nomer, adresingizni yozsangiz ham bo'laveradi. Hech kim sizga hech narsa demaydi. Просто bu uchun biz yana дополнительный pul to'laymiz. O'zi bir yilga bir marta mashinalarimizni ko'rikdan o'tkazamiz. U uchun borib $250 to'lab, DMV deymiz, mana shu prava oladigan, mashinalarni ko'rikdan o'tkazadigan joyga $250 to'lab mashinamizga mana bunaqa stikerlar olamiz. Masalan, meniki mana noyabr oyida, keling buni sizdan ko'rsataylik. Mana bu nomerdan. Mana noyabr oyida 2022 yilda ko'rikdan o'tkazishim kerak mashinamni. Ana o'shanda ular menga mana bunaqa yangi stiker beradi. 23 yil noyabr ko'rikdan o'tdi mashina, Texas Motor'dan o'tdi degan narsa. Eski mashin bo'lsa, например, shunaqa mashinalar ham bor. Eski mashinalarga обязательно smog check qildirib, ularni tekshirtirib, tormoz, bormoz, hamma yog'ini tekshirgandan keyin, tekshirtirdim deb qog'oz olib kelganingizdan keyin DMV faqat sizga mana shunaqa stiker beradi. Yangi mashinalarga endi hali ularning garantiyasi bor. Ana shu uchun $250 unga yilligi to'laymiz. Obichni nomer bilan yursak ham bu magazindan olib chiqqan nomerim, magazindan chiqqandan keyin o'zlari uyga nomer jo'natib yuboradi. Mana bu o'sha nomerim. Zakaz qilgan nomerdi mana. Endi bu bilan birgalikda hozir oyiga yiliga to'laydigan pulim $600 bo'ldi. Qo'shib olasizlar, 250 ga qancha doplatit qilyapman mana shu Bonojonni taqib yurganim uchun mashinaga. Endi asosiy narsaga o'tsak, keling sizlar bilan birgalikda Bonojonni chiroyli qilib mashinaga nomerini taqamiz. Xudo xolasa noyabr oyida borsam, pul to'lashga boshqa qilganda u protsessni ham kichkina kanalda, Bonojon kanalida ko'rsatib o'taman. Endi bu nomerlar nima bo'ladi? Eski nomerni muhrga tashlab yuborasizmi deb o'ylayotganlar, kommentariy hozir shu haqida kommentariy yozaman deb tayyor bo'lib turganlar, yo'q, bu nomerlarni etib o'sha DMV'ga topshiramiz. Majbur bugun erta qilish emas, vaqtimizni topib yo'limiz tushganda shuni aytib berishimiz shart va zarur. Chunki bu kompyuterga kirgizilgan. Bunaqa stikerlar yopishtirish kerak. Например, noyabr 22 deb o'ylayotganlarga esa
Например, siz svetoforda turibsiz, orqangizdan politsiya mashinasi keldi. Agar sizni mana bu yiliz prosrochennoy bo'lsa, 2021, 2020 obyazatelno sizni politsiya to'xtatib, predupredzhdeniye qiladi. Mumkin emas, nimada haydab yurish. Mashinangiz demak Texas Motor'dan o'tmagan, ko'rikdan o'tmagan. Shu uchun sizni shtraf qilishi mumkin. Shu uchun obyazatelno har yili almashtirishingiz bilan shtraf katta to'lamaslik uchun, boshqa qilmaslik uchun. Keyin yana bitta narsani aytib o'tmoqchiman. Ko'p o'zimizda yigitlar, o'zimizda odamlarni qo'yishadi. Mana bu naklekalarni ustida bunday qilib britvada kesib-kesib qo'yishadi. Bo'lmasam, mashinani Texas Motor'dan o'tkazmagan. Ba'zi bir millatlar mashinadan o'g'irlab ketib, o'ziniki yopishtirib qo'yishi mumkin. Lekin menda hozir bir nima ham yo'q, lezva ham yo'q, unaqa ish qilmayman ham. Keyin mashinada oldiga nomer nima uchun taqmaydi, Banujon? Taqmasdan ham yursa bo'ladimi degan narsaga javobim. Da, mashinada oldiga nomer taqmasdan yursangiz ham bo'ladi. Gay to'xtatsangiz faqat $25 shtraf to'laysiz, xolos. Lekin menimcha mashin kim bo'lsa katta mashinga nomer taqmasdan haydaganingiz chiroyliroq ko'rinadi, chunki qarang, kichkinagina nomer oldida xuni ko'rinib qoladi. Ana shuning uchun mashinani xuni qilib haydab yurgandan ko'ra, mabodo gay to'xtatsa $25 shtraf to'lagan yaxshiroq. Nima deysizlar? Endi o'zi bu hammasi erkak kishining ishi edi-yu. Kelinglar, qo'lidan ish kelmaydi majnani deb o'ylaganlarga. Bizlar hamma yoqda eplaveramiz. O'zbekistonda ayollar shunaqa bilasizmi? Biladi, menga o'xshagan, hamma ko'rib turgan odam. Nonni ham yopib ketaveramiz, sigirni ham sog'ib ketaveramiz, mashinani ham haydaymiz, biznesni ham yuritamiz. Oy, yo'limizdan chiqqanda chayna bilan tashlaymiz. Lishni gapirgandi. Так что bitta shrupimiz tushib qolgan ekan. Keyin olib qotirib qo'yamiz. Ana shunaqa, yarashdimi, yarashmadimi mening mashinamga bu nomer? Obyazatelno kommentariyada yozinglar. Men uchun sizlarning fikrlaringiz juda ham qiziq. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Allohga omonat bo'linglar.